Assalomu alaykum. Kino muxlislari. Ha. Xullas, Akbar sizlarda gap bor ekan. Bobur emas. Bobur yo'q. Bobirmi? Mayli, sizlarda bir gapim bor edi. Aytsam maylimi? Mayli, beraver. Sen gapiraveringmi? Gapiraveringmi? Oh, Salima, Salima. Tinchlikmi? Nima u, Akbar? Bu kalizob tiring tomas. Bu Bobur yo'ldosh. Bu yangi filmi nomi. Qachon chiqadi u? 19-chi martda. Aytgancha o'zimiz o'ynaganmiz-ku. Ha? Shahzoda Matchonov ham o'ynagan. Premyerda ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Yangi kinokomediya. Oh, Salima, Salima. 19-chi martdan boshlab.